Bosh to'lov bo'lmasin, gibrid bo'lsin, kamiga deganlar uchun mana. Chazor gibrid 1100 yuradi. Bosh to'lovsiz, ГАИ запрет, umuman расход yo'q. Mana Tracker, Premier, bosh to'lovsiz. Orlando 7 talik, bosh to'lovsiz. Kelasizlar, olib ketasizlar. Malibu so'raganlar uchun Malibu ham olib kelganmiz. Hamma mashinadan bor. 12 ta viloyatga chiqadi. Ish haqi, залог, unaqa narsa so'ramaydi. Kelasizlar, olib ketasizlar. Bularni to'liq ma'lumoti Telegram kanalda. Hamma иномарка dan bor. Bizani ofis 4 ta. Yo'l yo'lli bo'yida 4 ta ofisimiz bor. 4 ta ofisda qolgani mayda mashinalar bor. Gentra, Cobalt so'raganlar uchun narigi birinchi ofisga boradi. Qolganlar katta mashina kerak bo'lsa, главный ofisga kelaveradi. Hammasidan yig'ib qo'yganmiz. Bitta pasport yozga chiqadi. Ish haqi, доход so'ralmaydi. O'zinglarda eski mashina bo'lsa, olib kelsanglar, olib qolamiz. Trade-in xizmati bor bizda. Bularni to'liq ma'lumotini 3 yildan 5 yilgacha grafikini ko'rish uchun Telegram kanalga o'ta olasizlar. Telegram kanalda nech pul turgan bo'lsa, o'zinglar ko'chadan topsanglar, o'sha mashina ham nol bilan chiqadi. Sizlarni cho'ntaginglar bizamiz. Eski mashina bo'lsa, olib kelsanglar, olib qolamiz. Avtojaldan uzoqlashmanglar.